Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakotuh. Azizlar, otayotgan tonglaringiz xayrli, saodatli, barokatli bo'lsin. Boshlanayotgan yangi kunlaringizga Alloh o'zi xayr barakot ato etsin. Azizlar, sizlarga bugun ushbu mana shu tongda bir kalima duoni ulashmoqchi edim, sizlarga ham ilinmoqchi edim. Hech kimga sir emas. Marhum Shayx Muhammad Sodiq Muhammad Yusuf rahimahulloh hazratlari shunday deganlar: Kimki erta tongda, tong saharda Rozina billahi robban va bil islami dinan va bi Muhammadin rasulan deb aytsa. Ya'ni kim Rozina billahi robban, ya'ni Rob Allohim seni Robbimiz deya rozi bo'ldik va bil islami dinan va islom dinini dinimiz deya rozi bo'ldik va bi Muhammadin rasulan, Muhammadni rasuling deya rozi bo'ldik deb shuni tong saharda 3 bora aytsa, ya'ni Rozina billahi robban va bil islami dinan va bi Muhammadin rasulan deb 3 bora takror aytsa, o'sha bandani Alloh taolo rozi qilishligi vojib bo'ladi. Ya'ni vojib bo'ladi degani Alloh taolo o'sha kalima duoni tong saharda ertalab aytgan bandasiga ko'p yaxshiliklarni, barokatlarni, xayr saodatlarni albatta tuhfa qilishlikka majbur desak endi sal noto'g'ri bo'ladi-ku, lekin bandani rozi qilishligi vojib bo'ladi degani o'sha bandasini albatta rozi qiladi degani, ya'ni xursand qiladi. Ya'ni bu dunyoyu u dunyo, ya'ni ikki dunyoda ham saodatga erishtiradi inshaalloh. Shu har tong saharda turgan paytingiz erinmasdan qisqagina qiyinmas aytish: Rozina billahi robban va bil islami dinan va bi Muhammadin rasulan. Kimga qiyin bo'lsa yodlash, kuflet kuflet qilib yodlasa ham bo'ladi, uch qator qilib: Rozina billahi robban va bil islami dinan va bi Muhammadin rasulan. Ya'ni Allohim seni Robbimiz deya rozi bo'ldik va islom dinini dinimiz deya rozi bo'ldik va Muhammadni rasuling deya rozi bo'ldik degan ma'noni anglatadi. Azizlar, qimmatli vaqtingiz va e'tiboringiz uchun barchangizga rahmat. Sizlarga ushbu kalima-i duoni ulashganimdan, ilinganimdan bag'oyatda xursandman. Kimgadir nafi tegsa, foydasi tegsa, inshaalloh sizu bizga savobi tegsa ajabmas. Boshlanayotgan tongingiz, kuningiz xayrli bo'lsin azizlar. Kanalni kuzatib boringizlar. Sog' bo'lingizlar, salomat bo'lingizlar.